Assalomu alaykum. Zo'r kayfiyatda, zo'r loyiha, zo'r TV'da. Yana siz bilan birga. Voy, voy, adasi. Nima? Kayfiyatim zo'r. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Demak, mana shunday zo'r kayfiyatimizni siz bilan baham ko'rib, bugungi ko'rsatuvimizni boshlashga tayyormiz. Assalomu alaykum. Yulduzli mezbon loyihasini yulduzli mehmoni bo'lishga tayyormisiz? Unda biz bugungi mezbonimizni eshiklari oldida turibmiz va xonadonga kirishga tayyormiz. Mezbonimizmikan, mezbonlarimizmikan? Mezbonimiz? Menimcha mezbonlarimiz tezam to'g'ri bo'ladi. Nima uchun? Ikkita yulduzli mezbon bo'libdi. Ha, men bu haqda o'ylab ko'rmabman azizlar, haqiqatan ham. Demak, bugungi yulduzli mezbonlarimiz barcha uchun sevimli bo'lgan Toj guruhining solisti Tojiboy Shukurov va ko'pchilik yoshlarning, qolaversa yoshi kattalarning ham yuragidan mustahkam o'rin egallay olgan. Mana shu ishni qilishga ulgurgan va bu ishni yaxshilab uddalagan Izzat Shukurov. Aytishim shartmidi oshiqligimni? O'zing sezmadingmi ko'zimga boqib? Dan zvonok. Bittasi hovliga, bittasi uyga bo'lsa kerak. Mana shuni o'ylashimcha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Tojiboy aka, qandaysiz? Va alaykum assalom. Kelinglar. Keldik mana. Keling. Assalomu alaykum. Tojiboy, zumsasiz. Xushlaringiz yaxshimi? Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Endi boshimiz osmonga yetadi. Hamisha biz juda ham yaxshi ko'ramiz mehmonni kutish. Qani, marhamat. Rahmat. Keling. Xush keldingiz. O'sha mashhur dong'i ketgan tutqush. Ismi? Jagor. Jagor. Qani Jagor, buyoqqa kicha boshingni qo'y. Voy, aqlli. Ishonishdi. Farzandlar uydami? Uyda. Ovozlar eshitilyapti xonadondan. Demak, uyda ko'pchilik. Oyda, oyda. Qani uyga kiramiz, yuraylar endi. Lekin uyga kirib suhbat qilgan qurgan. Mana shu hovliga qarab turib, ko'proq mana shu yerda ham o'tirsak bo'laverar ekan degan fikr kelyapti xayolimizga. Juda ham shinam. Juda ham parvarishlari ham o'z o'rnida. Maxsus odam yollaysizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Buni hammasini o'zimni qo'limdan keladi. Shuning uchun o'zim yaxshi ko'rganim nima deydi, hobbi deydim. Manshaft ishlari. Qaychilar. O'zim hozir endi qaychilagan paytim, uni o'zi bir haftalardan keyin ko'rish kerak edi. Mana ochilyapti hali. Zo'r lekin. Zo'r. Insonning o'ziga bog'liq, nimani yoqtirishingizga bog'liq. Sizning tabiatingiz qanaqa bo'lsa shunda. Ijtimoiy tarmoqlar aro Tojiboy Shukurov ko'pgina holatlarda o'z oilasini berkitmaydi. Yoshlari 18dan salgina o'tib qolgan bo'lsa ham Tojiboy akamiz hamisha o'sha chiroyli surprizlar qilib, ayollariga, rafiqalariga yurakchalarni bachisib qo'yib. Ko'rib havas qilganmiz. Ochochaga buni bekitish kerak yo'q. Baribir endi hovda hovda. Tushundim men sizga gapingizni, shamalaringizni. Boshlab berasiz Tojiboy aka, rahmat. Tojiboy aka, kelinimizni endi tomoshabinga tanishtiring. Xush kelibsizlar, men endi ayolimni ko'p bor gapirganman tanishtirishim, farzandlarimni ham. Lekin to'g'risini aytganda charchaganman. Tanishtirishdan ham, gapirishdan ham. Xayoxon. Yana bir bor. Tanishganimizdan yana xursandmiz deymiz tomoshabinlar nomidan. Endi garchi san'atkor oilasida tug'ilgan bo'lsa ham, lekin san'atga yo'liqmagan. San'atga. Men o'zi buni ham ko'p gapirganman, san'atkor bo'lganda o'ylamasdim. Endi bu sizga tegmasin. Yo'q, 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 yo'q. Menga hech narsa qiziq bo'lmadi. Shunchaki nima uchun? Endi hammaning hali xarakteri har xil endi biz balki hali eski shahar dedik-ku, Chorsu. Shunaqa joylarda o'sganimiz uchun. Bilasizmi Tojiboy aka, umuman olganda men sizni boy inson deb aytaman. Inson hayotdagi eng katta boyligini ko'z qilgisi keladi. Bu
Hozirgi navbatda ayni damda bu sizning oilangiz. Ilgari to'g'risi boylik deganda men ota-onamni tushunardim-da. Endi ota-onam o'tib ketdi, Alloh rahmatiga ham bo'lsin. Shunda insonning boyligi ota-onam borligi bu mening boyligim derdi. Instagram tarmog'ida Yulduzli mezbon sahifasi mavjud. Izzat Shukurov uyiga boringlar. Nima u yosh bola bo'lgani uchun bormayapsizlarmi degan izoh bordi. Izzat o'zimizga endi yaqin inson, ukamiz, juda bir yaxshi ko'ramiz. Tojiboy Shukurov uyiga boringlar degan gap o'sha millionlab takliflar orasida biror marta uchramadi. Nega? Balki Tojiboy Shukurovni xush ko'radigan insonlar Instagramda o'tirmasa kerak. Men to'g'risini aytsam, hozirgi Instagram, Facebook degan narsalarga umuman kirmayman. Yo'q. Hali o'zim mana qimni o'chirib tashaganman. Nimadan keyin men jahlim chiqqani? Shu bitta joyda shu o'zim farzandim bilan rasmga tushib, shu qo'yib qo'ygan joyim bor ekan. Bu yerda shu ozgina ko'rinib qolgan joyi opamni o'tirgan joyi tushib qolgan. Endi shu yerda o'sha komentariyada bittasi yozibdi-da endi bu bolalaringizni farzandingizni quchoqlab tushibsiz-u, onangiz bir yoqda qolib ketibdi-da. Onangizga e'tibor yo'q ekan dedi. Men aytotmandi. Birinchidan bu mening onam emas, opam. Agar onam bo'lganda mendagi onaga qaraydigan san umuman hozir ham agar onang bo'lsa, san onangga ham umuman o'sha qarasan qila olmaysan. Lekin men shunaqa yashashim, shunaqa ko'rinishim, mana shunaqa farzandlarim bu ota-onamni duosini olgan. Shunaqa javob bergan. O'shandan keyin jumni jahlim chiqib ketgan juda ham. Tojiboy aka aytdilar, ruslashgan oilada katta bo'lgan, agar aktrisa bo'lganda uylanmasdim dedilar. Aytingchi, siz o'sha eski shaharlik yigitga yerga yetganingizni qo'rqmaganmisiz? O'sha davr tushunchalari bilan. Davr tushunchalari bilan. Turmush qurganingizga 20 yildan oshgan. 28 yil. 28. Deyarli 30 yil. 29 yil bo'ladi bu yil. Teatrga ko'p borardim. O'sha yerda ko'rganman bularni. O'zlariga shu gaplar bilan, anaqalar bilan rom qilib qo'yganlar. Farmonbibi arazlari spektakl bo'lardi, otasining qizi spektakl doiralarni qizdirib yurgan paytlari edi-da. Shu taq-taq-taq qilib qo'yardi. Lekin men haqiqatan rus maktabda o'qiganman. Atrofimizda rus zaboni anaqalar oilalar ko'p edi, o'zbek oilalar juda kam edi. Shunaqa mahalla bo'lgandi. Hayronman, men umuman o'zbek tilini bilmaganman kelin bo'lib chiqqanimda. Mana hozir o'zbek tilini tayyorlashni o'zbekcha, o'zbek milliy taomlarini bilmasdim. Osh kichiradigan ovqatni shu kelin bo'lganimda qaynonamlardan o'rganganman. Bugun esa o'zingiz endi kelin tushirgansiz. Xudoga shukr. Hurmatli qizlar, Izzat Shukurov uylanmagan, ularni akalari uylangan. Yuragingizni pardam qiling. Katta o'g'lingiz uylanganlar, ularni farzandlari bor. Qachon uylantiramiz endi kenjatoyni? Hali yosh, Alloh taqdir qilgan kuni. Hali o'zingizlarni chiroyli gapira bor. Osmon nikohi yerga tushganda dedik-ku. Men hozir navaralarimni olsam, uni olib aytaki bir ana qilsam, nima bolalaringiz shunaqa qilmasdingiz? Bilmayman, bolalarimni ham qilardim, lekin bular chali ko'ra olmasdim-da baribir. Izzat qani degan savolni. Menimcha ham yuborishdi. Bilasizmi, ko'rsatuvni avvalidan boshlab Izzat Shukurov, Izzat, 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 Izzat deyapmiz-u, lekin Izzat Shukurovni o'zlarini ko'rmayapmiz deyotgan e'tirozlar bo'lyapti hozir tomoshabinlarimizdan. Qayerdalar Izzat? Studiyada. Izzatlar ijod bilan band. Sizda pastda. A, uydalar, lekin uyda ijod bilan. Biz bu haqda eshitgandik. Qiziqarli holat. Nuqul bu bola studiyada yashaydi. Studiyada yashaydi bu bola. Haqiqatan, to'g'rirog'i studiya uni uyida yashaydi. Agarda yo'q demasangiz, Izzatlar bir suhbatini olsak. Ijod ustiga keldinglar, assalomu alaykum. Izzat. Okey, yaxshimisiz? Yaxshi. O'zingiz qanday olasiz? Agar ilojsiz bo'lsa, tomoshabinlarga yuzingiz bilan turib olsangiz, nur ustiga alo nur bo'ladi. Nimalar qilyapsiz? Har doimgidek ijod shu bunker deyman. Har doim shu bunkerga tushib ketib, 3-4-5 kecha ham shu yerda qolib ketaman. Shunchalik. Endi
ijod qaynab ketgan payt. E'tibor berganingizdek, boya ko'rsatuvimiz asosiy. Nodirshoh, men siz gapingizni bo'lmoqchiman. To'g'ri, turish yaxshi, gaplashsam yaxshi. Lekin suhbat faqatgina turishdan iborat emas-ku. Buni o'tiring. Yo'q, o'tiradigan joylarga o'tirsak-da. Endi biz qo'rqmizlar. Ko'rpachada o'sgan bola bo'lsak, biz ham shunda o'sganmiz. Boshlaymiz. Faqat. Uyingizga mehmon kelgandan keyin uni taklif qilib o'tiring desangiz yaxshi deb biz shunga odatlanganmiz. Mana shu so'zlarni agar yanishmayotgan bo'lsa, men kichkina sariq gitaraga javob bera olmayman-ku, lekin ko'pini qolganini chala olasiz. Ha, endi uni ko'rgan odam o'zi u hali o'yinchoq bo'lsa kerak, bolalarning o'yinchog'i deydi, lekin buni Izzatullaga urar. Okaxon sovg'a qildi. Sherzod. Ovozi chiqadimi uni? Chalsa bo'ladimi? Sozi bormi? Ha, juda ham go'zal ovozi bor. Yo boshdan aytib bersangiz endi bu men uchun juda ham qadrli sozlar turibdi bu yerda, dutor sozi va sato sozi, tambur. Buni otamlar rahmatli meni tug'ilgan kunimga padarga qilganlar. Yanishmasam 82-yil. Lekin bitta narsasi ham o'zgarmasdan shu holatda turibdi. Bu yerda yana bitta qadrli kichkinagina anaqa turibdi, skripka turibdi uni. Izzatlarni kichkina paytida Uspenskiy nomidagi musiqa maktabida maktabiga borganimizda skripkadan boshlaganmiz. Skripkadan boshlab shunga berganmiz, shuni endi tarix qilib olib qo'yganmiz. Skripkani chalganmisiz, chala olganmisiz yo uni ham unaqasiga qo'yib gitara qo'rganmisiz? Aynan shu gitarani o'rganishimga ham meni o'ylashim bo'yicha skripkani nimasi o'rni juda ham katta, chunki bu sozni skripkani chalgan odam boshqa instrumentlarni osonroq bo'ladi o'rganishi. U juda ham murakkab. Faqatgina instrumentlarning orasida eshitish qobiliyatingizga ishongan holatda chalinadi bilishingiz skripkani. Yigitlarimiz alohida, bizda esa alohida suhbatlashish imkoniyati paydo bo'ldi. Ko'pchilikni xabar yo'q. Tojiboy Shukurov aktrisaga kuyov bo'lganliklari haqida. Ya'ni sizni onajoningiz, volidayi muhtaramangiz, barchamiz sevgan, ardoqlagan, xalq tan olgan va tan bergan ijodkor O'zbekiston xalq artisti Aziza Begmatova. Azizlar, bu holat ko'pchilik uchun yangilik bo'lishi mumkin va ayni damda keling onajon haqida birozgina suhbatlashsak. Oyjoningiz qarshilik qilmaganmilar san'atkor insonga turmushga chiqishingizga? Onam bilan juda ham faxrlanaman. Har doim hamma joyda aytaman, O'zbekiston chechasi deb aytaman onamlarni. Hoji akam bilan shu gaplashganlardan keyin shu yigitga beramiz deb rozi bo'lishgan. Oyimlar qanaqadir yaxshi ko'rib qo'yganlar, o'zi ko'proq ikkalovlik bir-biriga o'xshashadi. Bir ko'chalarda yurib qolsam, qaynonangiz yaxshimi, yo rahmatlilar, o'zi 8 yil bo'ldi, 10 yil bo'ldi deb qo'yaman. Yo, men kecha ko'rdim oy qaynonangizlarni deyishadiki, yo, bu mening onamlar deyman, lekin siz o'xshamaysiz onajoningizga. Tojiboy aka ko'proq o'xshirganlar deb aytishadi. Bu endi bandera, buni Izzatilla soz manimcha. Izzatilla shu menga sovg'a qilgan. Bu qaysi yo'nalishda ko'proq ishlatiladi bu soz? Bu Latin Amerika yo'nalishida ko'p ishlatiladi. Bu o'zi Braziliyada tegishli soz. Braziliyaski soz. Braziliyancha doirada xullas. Doira. O'zimiz aytganda aytganda doira. Bundoq qilib olib siz doira bo'ladi. O'sha narsa zap qizdirish kerak emas. Mana bu dutor sozi bor. Deja maromiga bizni qizg'insak ham. Endi ko'rsatuvimiz hali juda ham chegaralanganligi uchun ozgina qisqagina qilib bitta aytib beramiz. Mosh qilmaydim. Jonli ijro bizda aziz. Jonli ijro. Ol mani arzim ishi jonim. Sani hajringda yurganman. Alam qayu chekib har dam sani ishqingda yonganman.
arzım işi canım seni hacrinde yürgen ben alam kaygu çekip her dem seni işkinde yongen ben salıp sevda onu başım gel beni hayran eler kıldın topuk bulmaz bu yaşlıkını diye avvara bulgen ben salıp sevda onu başım gel beni hayran eler it topu bulmaz bu yaşlıkını diye avvara bulgen ben. Ey Yaşar. Jolly icra albatta uzun sözü bilen Jolly. Qaray, sizlarning 3 ta farzandingiz bor. Uchalasi har xil sohada, to'g'rimi? Agar yanglishmayotgan bo'lsam, katta o'g'lingiz? Katta farzandim Nig'matilla. Umuman san'atga daxli joyi yo'q. San'at bilan bog'liq emas ishi. Ikkinchi farzandim Surayyo. Hozirgi paytda uy bekasi. U ham oliygohlarni bitirgan. Hozir ikkita shiringina farzandi bor, Imron bilan Umar. Shularni katta qilish bilan ovora ular. Kichkina o'g'limiz Izzatilla. Hozirgi paytda konservatoriyani 2-chi kurs talabasi. Biz xabarimiz bor. Juda kichkina paytidan san'atga qiziqishi juda ham katta. Ya'ni aynan shaxsan meni biladigan holatim bu 1 yoshli Izzatillani klipda suratga tushishi va qaysidir ma'noda otasini qo'shig'ida uni zabonidan aytilgan so'zlarni qo'shimcha qilib kuylangani. Farzandlarimga bittasiga bo'lsa ham o'sha tug'ilgan kuniga atab yozaman shular deb. Shu Izzatillani tug'ilishiga 1 yosh to'lishiga shu to'g'ri kelib qolgan. Shunda shu klip olingan. Qo'shiqning nomi Babay. Babay. Bu klipga biz ham qaysidir ma'noda daxldormiz. Chunki ushbu videoklipda qahramon qiz rolini bu paytda 3 yoshli singlim Zulayho ijro etganida biz ko'rganmiz ijtimoiy tarmoqlarda farzandlaringiz ham, turmush o'rtog'ingiz ham sizga yoqimli holatlarni taqdim etishda, syurprizlar qilishni juda ham yaxshi ko'rishadi. Umuman olganda, siz ham sovg'alar qilishni yaxshi ko'rasizmi? Juda ham. Bu yerga kelin bo'lib tushganimda, Tojibekam bir marta gastrolikka ketganlarda. Endi ketishgandan keyin qaytish bor-u. Qaytayotganlarida endi men onamlarni har doim shunaqa kutib olardim. Ketayotganda o'sha vokzallarga ham yoki aeroportga borib xayrlashib jo'natib yubordi, kelganlarni gullar bilan kutib olardik. И вот endi mana osh damlash kerak, osh sog'inganlar, anu napitkalar olib kelish kerak, dasturxon yashash kerak. Qaynotam rahmatli, nima qilasiz kelin? A bugun Tojib akam kelaylar yotsam. Akisi kiyuribdi degan. Ular uchun oddiy holat. Oddiy holat. Men borib o'sha naqa gvozdika gullar sotib olib, buketlar tayyorlab o'tirsam, "A gul kimga?" deydilar. "U erkak-ku" deydilar. Men ular xursand bo'ladilar. O'sha paytdan boshlab biz bir-birimizga qilardik shu narsani. Endi to'g'risini aytsam, siz o'zingiz ham kamtarlikka olasiz-da. Hozir shu. Nima? Siz o'zingiz ijodingizdan ham endi biz bu yerdan turib, siz bilan yaqin bo'lganimiz uchun ijodingizdan xabardormiz. Buni lekin sizni muxlislaringiz, bu yerda hozir teletomoshabinlarimiz bilmaydi. Siz faqat qaray o'yga kelib olib, birovga nima chalasiz, nima aytasiz, nima qilasiz? Ha, o'zingizchi. Men shoxiraman, shu kelib nima chalasiz, savol. Shunaqa, shunaqa xislatlari borki, she'r ham yozaldi, qo'shiq ham kuylaydi. Shuning uchun keling, hozir o'zingizdan ham qani to'rtlik, bir to'rtlikni ana qilaylik. Men mana bu nurli sozni chalaydi, siz ikki og'iz ana qilib bering. Mayli. Bu dunyoda mehr oqibat ustun. Musofir yurtlarda yurganing uchun. Sog'inib intizor kutib turganda onangga qo'ng'iroq qildingmi bugun? Har zum xavotirda soatga qarab, har kun duosida omading so'rab. Gohida pinx
xona sog'insa yig'lab. Onangga qo'ng'iroq qildingmi bugun? To'g'ri aytasiz. Bir narsadan shu hozir shunday fursatdan foydalanib gapirib qolmoqchiman. Shu yoshlarimizga hech bo'lmaganda har bir shukalarimizni qo'llarida qo'l telefonlari bor. Onalarini bir og'iz bo'lsa ham, ota-onalarini eslab, shu telefon qilishlari esdan chiqmasa, shundan xursand bo'lamiz. Hamisha ona-otani eslasiz. Mana shunday lirik chekinish bizning ko'rsatuvimizda azizlar. Endi imkoniyat qadar haligi televizorga eng yaqin o'tirgan singillarimiz kutyapti, buni ham ozdan bir nota chiqarmikan deb izatilan qo'shiqlarni yaxshi ko'rib eshityapmiz o'zimiz ham. Iloj boricha harakat qilaman, mana qo'lim xudoga shukr soz chalish bilan mana odamlar Uspenskiy nomidagi Rimal akademik litseyiga obor berganlar. 12 yil tahsil oldik. Mana hozirgi kunda O'zbekiston davlat konservatoriyasida estrada xonandaligi yo'nalishi bo'yicha professor Dilora Mamanullayevani qo'llarida o'qiyapmiz. Va uchun albatta sizga rahmat. Hozirgi kunda kompozitor Eldor Qayumov bilan, qolaversa aranjirovchi Badalbayev bilan yangi ijodlarni olib boryapmiz. Shu yaqin kunlarda yangi jingalak deb nomlangan qo'shig'imizni klipi bilan taqdim qilish niyatimiz bor. Zatlalana hozirgi paytda har yo'lga kirib chiqadi. Ana undan keyin mukammal yo'lga kelgandan keyin, ya'ni usul qidiryaptilar hali ham. Boshqa bo'ladi. Boshqa bo'ladi. Hozir faqat o'zining muxlislari uchun ishlaydi. Shaxsan men uchun sevimli bo'lib ulgurgan kel kel qo'shig'ini eshitmoqchimiz. O'sha kel kel choling. Kel kel yonima bir bor imkon ber. Kel go'zalim vaqtu aylanar yer. Bilsang gar senga aytarim sev. Baqirmaganlardan xafa bo'lamiz. Ana shunday gaplar. Ana endi ijozatingizlar bilan yertoladan yana yuqoriga ko'tarilsak, nazarimda ayollarimiz bu yerda bir qizg'in suhbat qurishayotgan va bizni kutishayotgan bo'lsa kerak va ko'rsatuvimizni o'sha yerda o'z nihoyasiga yetkazsak azizlar. Orziq kutilgan didor o'z nihoyasiga yetmoqda azizlar. Albatta biz yana bir bora ko'rsatuvimiz nomidan ijodkorlari va albatta tomoshabinlarimiz, tomoshabin mehmonlarimiz nomidan sizni xonadoningizga, siz azizlarga tashakkur izhor etmoqchimiz, chunki haqiqatan juda ham samimiy suhbat, juda ham samimiy insonlar bilan suhbat bugun har birimizga xush yoqdi desam bo'lag'i bo'lmaydi. Rahmat kattakon sizlarga. Rahmat. Avvalambor sizlarga kattakon rahmat. Hamma faqat tilaklarni faqat bildirish kerakki, insonlar. Insonlar qanchalik bir-biri bilan ahil yashashib, nimanidir o'ziga ravo ko'rib, o'sha inson qolgan do'stiga ravo ko'rsa, undan go'zal narsa yo'q dunyoda. Shuning uchun hamma dunyoni chiroyli narsalarini barcha insonlarimizga, shu muxlislarimizga tilab qolaman. Hamisha shunaqa bo'lib bering. Sabr edi. Mana shunday samimiy gaplar, azizlar. Haqiqatan ham bugungi ko'rsatuvimiz orqali oz bo'lsa-da qalbingizga yaxshilik, oz bo'lsa-da mehr oqibat va albatta nur olib kirgan bo'lsak, biz bundan bag'oyatda mamnunmiz va biz o'z vazifamizni uddaladik deb hisoblay olamiz. Bir ozgina sog'inamiz bir-birimizni va yana nasib etsa didorlashamiz Zo'r TV telekanalida Yulduzli mezbon loyihasida. Hozircha esa xayr, omon bo'ling azizlar. Ko'rishguncha.